Assalomu alaykum barcha MK Samandar kanali obunachilari, charchamayapsizlar, sizlarni tuzim sizlar. O'rtoqlar anchadan beri videolar soni kamayib qoldi. Bugun sizlar bilan eng yaxshi brokerlar haqida gaplashamiz. Qanaqchi bilan qalaq bermasa. Yaxshi brokerlar haqida gaplashamiz. Bilsanglar, ko'p brokerlar pulga uxlatib ketadi. Ya'ni katta pul bilan ishlaydiganlar bo'lsa yoki kam pulni ham uxlatib ketadigan brokerlar bor. Broker haqida qisqa sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, broker vazifasi bozor bilan sizni o'rtangizda turadigan vositachi, ya'ni bozorga chiqishingiz uchun o'rtada vositachi bo'lib beradi. Ya'ni pul kirgizish, pul chiqarish, sdelka ochish bo'yicha. O'shanga men hozir sizlarga ishonchli brokerlardan bittasi Amarkets platformasi haqida gapirib beraman va o'shani tavsiya qilaman va shaxsan o'zim javob beraman hech qanaqa muammo bo'lmasligiga. Chunki men o'zim anchadan beri ishlataman. Oldin Xnes brokerini ishlatardim. Nam yaxshi hozir Uzcard va Humo tizimlari bor. Ya'ni Xnes brokerini ishlatganimda kriptovalyutada shotimni to'ldirardim yoki de Visa karta orqali shotimni to'ldirardim. Hozirgi paytda agar bilgan bo'lsangiz, Visa karta orqali birjalarga yoki de kriptovalyuta sotib oladigan bo'lsangiz, foiz qo'yib qo'ydi. Balki kimdadir bu narsa yo'qdir, lekin shaxsan o'zimda, misol uchun men kriptovalyuta sotib olsam, Visa kartam orqali menga foiz qo'yib qo'yishyapti. Ya'ni foiz olib qoladi, ya'ni Visa kartam minusga kirib qoladi. Unaqa holatlar yo'q. Amarkets yangi brokerda o'zi yangi emas, anchadan beri faoliyatini olib boryapti, lekin O'zbekistonda rasman nima desa bo'ladi, tasdiqlanib, ro'yxatdan o'tdi bu broker, ya'ni O'zbekistonda shaxsiy ofislari ochildi va undan tashqari o'zbek tilida xizmat ko'rsatish yuzaga keldi va Uzcard Humo tizimlari ham qo'shildi. Ya'ni Humo kartasi orqali bemalol brokerni to'ldirib savdoga kirsangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha oltin, neft, kumushlarda savdo qilsangiz bo'ladi. Mana shu brokerdan ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz, bemalol MetaTrader'ga skachat qilib, oltin, neft, kumush yana o'sha fond birjasida bemalol ishlay olasiz. Buni zarari yo'q, ro'yxatdan o'tib qo'yishingiz. Ro'yxatdan o'tish ham unaqa qiyin, juda ham oson. Mani linkim orqali degan bo'lsangiz, Uzcard va Humo arada hech qanaqa foiz olib qolmaydi. Ya'ni partnyorskiy linkimdan o'tadigan bo'lsangiz, agar hech qanaqa partnyorskiy sizdan o'tmaymiz, o'zimiz qilamiz deydigan bo'lsangiz, sizlarda Uzcard va Humo tizimlaridan foiz olib qoladi o'rtoqlar. Hozir qolganini men sizlarga kompyuterimda yoki telefonimda tushuntirib beraman, qanday qilib ro'yxatdan o'tiladi, qanday qilib verifikatsiyadan o'tib shotinglarni to'ldirish, hammasini ko'rsatib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Assalomu alaykum, obunachilar yana bir bor. Amarkets onlayn brokeriga xush kelibsiz. MK Binance oilasi hozir brokeri qisqacha vazifasini sizlarga aytib o'taman o'rtoqlar. Va maqsadga o'taman. Sizlarda bo'lsa, bu saytni, bu platformani, bu brokerni men reklama qilganman bir marta. Sizlarga tavsiya qilganman. Bu ikkinchi marta tavsiya qilishim. O'sha videoni ko'rsangiz, hech qanaqa noto'g'ri izoh bo'lmagan, men ozgina tushuntirishda no'noroq bo'lganman. Bilasizlar, adabiy tilda gapirmayman, yo'qdi paxta qo'yib, uyoq-buyoq demayman. Bor narsasini aytib o'taman. O'sha reklama qilganimdan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi. Xo'p, endi maqsadga o'taylik. Bu broker o'zi nima qilib beradi? Mana bilasizlarmi, internetda o'sha oltin, neft, kumushlar bilan ishlashi iloji bor, ya'ni aksiyalar bilan. Mana qaranglar. Misol uchun siz Apple aksiyasini, Google, McDonald's, General Motors, Tesla aksiyalarini sotib olmoqchisiz va oltin, neft, kumushlarda ishlamoqchisiz. O'shanga bizga MetaTrader ilovasi kerak bo'ladi. To'g'ri, boshqa platformalar ham bor. Mana shu platformani o'zidan ham sotib olsangiz bo'ladi. Lekin o'sha birja bilan bizani o'rtamizda turadigan vositachi brokerlar bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Bitta tomonda o'sha MetaTrader turadigan bo'lsa, o'rtada mana shu broker turadi, bu yoq yonda siz turasiz. O'rtada pul solish, pul chiqarish bo'yicha mana shu brokerlar vositachi bo'lib beradi. Broker tanlashda hech qachon adashish kerak emas, chunki mashinaviy brokerlar juda ham ko'p. Hozir men sizlarga isbotlab beraman. Mana telefonni ko'rib turibsizlar. Apple Store'ga ham, Play Market'ga ham kirganingizda Amarkets brokeri bor. Men har doim bitta narsani ko'rib chiqaman reklama o'tganimda, reklama qilayotganimda. Endi to'g'ri, yoshim katta emas, bir xil payt adashib qolishim mumkin. Ko'pincha o'zim qarayman, agar seriozni reklama bo'ladigan bo'lsa yoki de seriozni o'sha narsani olib chiqmoqchi bo'lsam YouTube'ga,
qarab olaman. O'sha Play Marketda, App Store'da. Play Marketda bo'lgani bilan App Store'da bo'lmasa uni ilovasi men ishlatmayman o'shani. Ipul solmayman. Mana shunaqa fishkam bor. Xo'p, endi kelinglar. Mana shu Amarkets online broker kompaniyasi o'rtada vositachi bo'lib beradi. Va hozir bitta katta yangilikni aytaman. Bu broker O'zbekistonda o'zini filialini ochgan, ya'ni O'zbekistonda litsenziya asosida ishlaydi. O'zbekistonni qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni O'zbekistonga kirib kelgan. Rossiyskiy broker emas, O'zbekistonni ham o'zini brendini olib kirdi. Yaqinda. Men buni isbotlab ham bera olaman agar Instagramdan yozsanglar. Xo'p, kelinglar, cho'zib o'tirmaylik. Mana shunda ro'yxatdan o'tish, verifikatsiyadan o'tish shuni hozirlarga tushuntirib beraman. Qisqacha bu haqida ma'lumot berib o'tdim. Mana shu saytni o'zidan ham anaqa qilsa bo'ladi, savdo qilsa bo'ladi va o'sha MetaTrader ilovasiga ulab, MetaTrader 5 ga ulab ishlatsanglar bo'ladi. Bu yerda mana yana o'zini konsultantlari bor. Undan tashqari o'zbek tilida xizmat ko'rsatish ham bor. Agar ilovasini qisqacha qilib olsanglar, ilovasini Play Marketdan yoki App Store'dan o'sha opisaniyada link bor. O'sha orqali qisqacha qilib olsanglar, eng zo'r tomoni Uzcard Humo orqali promo hisobingizni to'ldirasizlar. Bilasizlarmi, broker men XNS ishlatardim, Visa yoki USDT orqali to'ldirardim. Komissiya bo'lardi. A, bu yerda Uzcard va Humo orqali to'ldirasiz. Agar mana linkim orqali kirsanglar, o'sha Uzcard Humoga foiz olmaydi. Bu yerda yozib qo'yibdi 15% birinchi depozit uchun beramiz deb yozib qo'yibdi. Va buni o'zini 10 ming dollarlik demo shoti bor. O'zingizlarni sinab ko'radigan bo'lsanglar. Bu trading faqatini tushunadiganlar ushmani tushunib bo'ldi. Men ko'proq urg'uni noldan bilmaydiganlarga tushuntirib beraman. Agar siz ishlashni xohlamasangiz ham, ishlamasangiz ham kelajakda mana shu broker degan narsa bilan ishingiz tushadi. Okeylar, kriptoda ishlaydiganlar bundan ro'yxatdan, verifikatsiyadan o'tib qo'ysanglar yoki o'rganib olsanglar, xullas sizlarga zarari tegmaydi. Xo'p, birinchi navbatda biz nachat sechasini bosamiz. Bosganingizdan keyin mana bu joyda vashi imya turadi, vashi familiya. Buni bilib olsanglar kerak, nima deganini ismingizni yozasizlar. Ikkinchi bo'lakchaga familiya, uchinchi bo'lakchaga ishlaydigan har doim emailingizni yozasizlar va to'rtinchi bo'lakchaga O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekistondagi telefon raqamingizni, Rossiyada bo'lsangiz, rossiyskiy telefon nomeringizni yozasizlar. Agar boshqa davlatda bo'lsa, o'shani. Endi bu degani doimiy bitta joyda yashaysizmi, masalan, 5-6 yil, 10 yillab o'sha nomeringizni kiritinglar. Chunki keyin nomer o'zgartirishda agar hozir 1 oydan keyin O'zbekistonga ketadigan bo'lsangiz, Rossiyadan umuman bo'lib qolishi mumkin. I u menga есть promo kod degan joyiga mana shu ekraningizda ko'rib turgan promo kodni kiritasizlar va aytganimdek foizsiz Uzcard va Humo tizimlari orqali shotingizni hech qanaqa muammolarsiz to'ldira olasizlar o'rtoqlar. Promo kodsiz kirsanglar ham bo'ladi, lekin sizlar nima desa bo'ladi, menga yordam bermagan bo'lasizlar va undan tashqari foiz bilan ishlaysizlar o'rtoqlar. Ya'ni hisobingizni to'ldirsanglar, sizlardan foiz olib qoladi. Misol tariqasi 200 mingga to'ldiradigan bo'lsangiz, 205 ming olib qolishi mumkin. Promo kod bilan kirsanglar, 200 ming soladigan bo'lsangiz, 200 mingga to'ldirib beradi. Bu sizlarni xohishingizlar, men vazifasini aytib o'tdim. Xo'p, bundan ro'yxatdan o'tib olamiz va Открыть счёт tugunchasini bosamiz. Hozir men o'zim to'ldirib chiqib, yana qolganini sizlarga tushuntiraman. O'rtoqlar, mana ko'rib o'tganingizdek, поздравляем вас, ваш счёт успешно открыт dedi. Dali. Перейти в личный кабинетке bosamiz. Va birinchi biz ro'yxatdan o'tdik. Ikkinchi yo'lakchada подтвердить email deb o'tdi. Ya'ni email pochtamizni подтвердить qilib qo'yishimiz kerak. Buning uchun mana ko'rasizlar. Biz sizga uje mana shu pochtangizga tasdiqlaydigan kod jo'natdik. Endi tasdiqlab qo'ying deyapti. Hozir biz mana shu link ustiga bosib emailimizni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Emailimizga kirdik, kirgandan keyin link ustiga bosib tasdiqladik va bu yerda uje ikkinchi mana bu подтвердить telefonni bosamiz va отправить код qilamiz. Va kod bizani telefon nomerimizga keladi o'rtoqlar. Uni kirgizishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, men kodni kirgizaman va OK tugmachasini bosaman. Bosganimdan so'ng mana ko'rasizlar, nomeram подтверждение bo'ldi. Noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, uzr, rus tilini bilmayman. Xo'p, endi oxirgi chastiga keldik. Endi oxirgi chastda nima? Bu yerdan
Xullas telefoningizda kiradigan bo'lsangiz, mana shuni bosasizlar, bosganingizdan kompyuteringizda shunaqa chiqadi. Bossanglar pasportingizning rasmini so'raydi. ID karta bo'lsa, oldi orqa qilib rasmga tushirib olasizlar. Agar sizlarda anaqa bo'ladigan bo'lsa, nima desa bo'ladi? Oddiy yashil pasport yoki o'sha qizil pasport bo'ladigan bo'lsa, o'shani rasmga olib tushirib olasizlar va muammo hal bo'ladi. Kompyuterda kiradiganlarga tushuntirib berdim. Endi telefonga o'tamiz, telefon qismiga, ya'ni telefonni o'sha sotimizni ulash, undan tashqari qanday qilib hisob to'ldirish, qolganini telefonda ko'rsatib beraman. Ilovaga kirdik. Ilovaga kirganimizdan keyin bu yerda главная menyusi bor va demo hisob beradigan menyu bor. Undan tashqari торговля bo'limi bor, chat menyusi bor va ishyo tugmachasini bossangiz, mana shu ma'lumotlar chiqib keladi. Shu telefondan ham to'ldirsangiz bo'ladi va endi bu yerda пополнение bo'limi bor, перевод, вывод bor. Xo'p, пополнение bo'limiga kelamiz, eng qiziq joyiga. Xo'p, qaranglar. Men sizlarga va'da qilganim bor, ya'ni o'zidan to'ldiramiz mana. Uzcard, Humo. Qala. Summani yozamiz, misol uchun eng kami necha pul bo'ldi? Standartning tepasi $100. Misol uchun 2 million. Пополнениеni bosamiz. Xo'p. Maksimum 400 ekan. Bu dollarda. Adashim, men 1000 bor uzr. Dollarda ekan. Xo'p, bosamiz ustiga. Deba ko'rayotganingizda mana komissiya 0 turibdi. Sizlarga yetib o'tganimda karta nomer, срок и оплатить deb yozasizlar va shu tiliga tushadi. Mazza qilib ishlatasizlar. И всё, это вот кенимде. Яна зор усуллари бор. Оша сиз ҳисобингизни тўлдирасиз, сделка қиласиз, ва сизга пул беради. Мана шу Amarkets. Агар мана шу видеодан рўйхатдан ўтганларнинг сони кўп бўлса, актив яхши бўлса, мен сизга ўргатаман шу нарсани. Нима бўлади? Мана шу Amarketsдан рўйхатдан ўтасиз, ҳисобингизни тўлдирасиз у сизга пул беради. Real ni pul beradi va ishlatishingiz, yechib olishingiz mumkin o'sha narsani. Qancha to'ldirsangiz, shuncha ko'p pul beradi. Bu yo'li bor bu narsani men sizlarga o'rgataman. Keyingi sonlarda o'sha savdo qilib, ko'rsatib hammasini. Like bosib qo'yish unutmanglar, ssilka opisaniyada bo'ladi, kommentariyada ham qoldiraman. Negativ fikrlar shart emas, agar xato, kamchilik bo'lsa, chiroyli qilib yozib qoldiringlar bo'ldi. Bir-birimizni xafa qilishimiz shart emas deb o'ylayman. Sizlarga misol uchun vaqt ketkazib, mana kontent qilib, foydali narsani qilyapman. Bu qolgan brokerlarda yo'q hozirgi yetayotgan imkoniyatlarim. To'g'ri, Uzcard Humo rejimi bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonda rasmiy ro'yxatdan o'tmagan. Charchamanglar, sog' bo'linglar o'rtoqlar.